Assalomu alaykum, Miss Pazanda kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham mazali chiqadigan tvorogli pirog tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 4 dona tuxum kerak bo'ladi. 2 dona tuxumni idishga chaqib solamiz. 2 dona tuxumni esa faqatgina sarig'ini solib, oqini boshqa idishga olib qo'yamiz. Bir stakan shakarni solib, yaxshilab shakarlar erib ketguncha aralashtiramiz. Endi 400 mg qatiqga 1 choy qoshiq sodani solib, aralashtirib, tuxumli massaga solib, aralashtirib olamiz. 700 g unga yarim choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq vanilinni solib, aralashtirib 300 gram sariyog'ni solamiz. Un bilan krushka holiga keltirib olamiz, yaxshilab uqalab olamiz. Endi tuxum va qatiqli massani solib, birinchi lopatkada aralashtiramiz. Keyin oz-ozdan unni solib, yumshoq, qo'lga yopishmaydigan xamir qilamiz. Xamirni ko'p mushtlashimiz shart emas. Xamir bir zumda tayyor bo'ladi. Xamirni endi biroz tindirishga olib qo'yamiz. Endi bir piyola shakar va olib qo'ygan 2 dona tuxumni oqini solib, yaxshilab aralashtiramiz. 1 kg tvorogni solib, uni ham aralashtirib olamiz. Va bir chetga olib qo'yamiz. Tingan xamirni olib, teng 2ga bo'lib olishimiz kerak, ya'ni bittasi katta, bittasi kichikroq bo'ladi. Kattaroq xamirni olib, stolni unlab 2-3 mm qalinlikda yoyib olamiz. Xamirni listimizni katta kichikligiga qarab yoyamiz. Va listimiz bilan tekislab chiqamiz, ya'ni listga baravar qilib tekislab chiqamiz va tvorogli nachinkani solib bir tekisda tekislab chiqamiz. Endi ikkinchi xamirni ham olib 2-3 mm qalinlikda yoyib chiqamiz. Va uzun lentalar kesib chiqamiz. Xohlasanglar arra pichoq yordamida, xohlasanglar oddiy pichoq yordamida kessanglar bo'ladi. Endi shu lentalar bilan pirogni ustini bezatib chiqamiz. Hamma o'z xohishiga ko'ra bezatishi mumkin. Yoki oddiy xamirni o'zini ham pishirsanglar bo'ladi. Endi tuxum sarig'ini surtib chiqamiz va 180 gradusda 45-50 daqiqa davomida pishirib olamiz. Pirogimiz pishib chiqdi. Endi buni sovutamiz. Yaxshilab sovigandan keyin dasturxonga kesib tortishingiz mumkin. Ko'rinishi juda ham chiroyli. Mazasi esa juda ham mazali chiqadi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman shu retsept bo'yicha. Mana kesib ko'rsataman. Xamirlari juda ham yumshoq, mazali chiqadi. Albatta shu retsept bo'yicha tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, salomat bo'linglar.